Rus alifbosida nechta harf bor? 20, 33. To'g'ri, bularga qo'yamiz. Qaysi hayvon suti pushti rangda bo'ladi? Pushti. Variantlar bormi? Flamingo. Yo'q. Flamingo emasmi? Begemot. Bular ikkalariga ham qo'yamiz. Endi maqol beraman, davom etishingiz kerak. El og'ziga elak tutib Bo'lmaydi. To'g'ri. Har yerni qilma orzu. Har yerda bir toshu tarozi. Bularga qo'yamiz. Birinchi bular javob berdilar. Haqiqat egiladi. Lekin Lekin sinmaydi. sinmaydi. Ikkalar ham to'g'ri javob berdinglar. Kemaga tushganing. Joni bir. Mard maydonda. Sinaladi. Mehmon kelar eshikdan. Rizq kelar teshikdan. To'g'ri. Nimani hol qilsang, Shunga zor bo'lasan. Bularga qo'yamiz. Oltin olma. Duol. To'g'ri. Minnatli oshdan. Minnatsiz mehnat yaxshi. Yo'q. Tosh yaxshi. Yo'q. Ikkalariga ham qo'yamiz. Minnatli oshdan beminnat mush yaxshi. Ha, beminnat. Nomi ulug'. Surpasi quruq. Bularga qo'yamiz. Kasalni yashirsang, Isitmasi oshkor bo'ladi. To'g'ri.